Qadri tomoshabinlar, assalomu alaykum. Londondan BBC'ning navbatdagi dunyo dasturiga xush kelibsiz. Bugungi mavzularimiz. Oyog'ing ostidan yer emas, muz ketayotgan bo'lsa, Alyaskada yashayotgan qabila hayotiga nazar. Pokistonlik kino yulduzi ekrandagi ba'zi ishqiy hikoyalarga qarshi chiqmoqda. Nima uchun? Koronavirus davrida eng keng tarqalgan shior uyda qoling edi. Lekin to'rt devor ichida bolalarni zeriktirmay o'tirishning yo'li qanday? Dastlab, bu hafta Buyuk Britaniya koronavirusga qarshi aholini emlay boshlagan birinchi mamlakat bo'ldi. Ilk vaksina 90 yoshli onaxon Margaret Kinnonga berildi. Britaniya aholisi yoshi va salomatligi zaifligi darajasiga qarab guruhlarga bo'linib navbatga qo'yildi. Britaniyadan so'ng dunyo davlatlari birin-ketin COVID-ga qarshi kurashda vaksinani ishga solishlari kutilar ekan, tez orada koronavirusdan xoli hayotga qaytishimizga umid qilsak bo'ladimi? Hamkasbim Gulsevar Zamon xuddi ana shu savol bilan Amerikaning Kaliforniya universiteti professori Sharof Tugezovga murojaat qildi. Biz hozir aytolmaymiz, vaksina hamma problemani yechib tashlaydi, shu bilan bu kasallikdan qutulib ketamiz deb aytolmaymiz. Endi bu vaksinalar odamlarni virusdan qanchalar himoya qila oladi va qancha paytgacha himoya qila oladi? Buni hozir biz bilmaymiz. Bu chunki vaksina endi boshlanyapti. Buni boshlangandan keyin uni o'rganiladi. U agar eski viruslarga, mana shu oiladan chiqqan boshqa viruslarga qarasak, SARS, MERS'ga qarasak, ularning immuniteti bir 3 yilgacha bordi, 2-3 yilgacha. Buniki ham shunday bo'lishi mumkin. Agar bu shunday bo'lsa, agar bu ham katta yutuq. Agar mabada 1 yil bo'lsa, agar uni kelgusi yilda yana vaksina qilishga to'g'ri keladi. Bu vaksinalar o'zi qanchalik ishonchli va xavfsiz bizningcha? Endi bu vaksinalar agar ilmiy maqolalarga qarasak, bular hammasi hozir ilmiy maqolalar chiqdi bu vaksina to'g'risida, bu 4 ta vaksina to'g'risida. Bularda hammasi asorati, hozir katta bir asorati ko'rinmayapti. Mana shu 2-chi, 3-chi fazani natijalariga qarasak, kichik asoratlar bo'lishi mumkin. Masalan, vaksina qilingan joyda og'riydi, muskullar og'riydi, 1-2 kun ozroq temperatura bo'ladi, holsizlanish mumkin. Bular hammasi normal holatlar. Mana Rossiyaning 3-chi fazasi hali yakunlangani yo'q. Buni bilmaymiz. Hozir ham bu bir necha mamlakatda ketyapti. Endi ilmiy maqola chiqsa agar, o'shanga qarab keyin bilsa bo'ladi nima bo'ldi. Lekin men bir narsani aytishim kerak, bu 4 ta vaksinaning asosida bitta blok yotyapti, bitta blok. S blok, spike protein deydi, o'sha korona blok. Bu 4 ta vaksinani ham o'sha blokga bir xil. Vektorlari har xil. Mana rossiyskiy, angliskiy vaksinani vektorlari ham yaqin juda. Rossiyskiy bu odamda koronavirus vektori, bu angliyaniki maymundiki, Amerikan bilan Pfizerdiki bu mRNA. Lekin blok bitta bir xil blok. Agar shu natijalar yaqin kelish kerak bir-biriga, o'sha blokni o'zi bo'lsa agar, u natijalar bir-biriga yaqin kelish kerak. Endi shunday deb hozir biz o'ylab turibmiz endi bu virusologlar. Sharof aka, mana bu virusni nihoyatda tez mutatsiya bo'lishi haqida ham gapirilyapti. O'shanday taqdirda mana bu ishlab chiqilgan vaksinalar ishlaydimi? Endi mutatsiya bo'lsa, bu mutatsiyaga bog'liq. Qanday mutatsiya? Hozir bu virus o'zi tabiatdan hamisha mutatsiyaga uchraydi. Hozirgacha 100 ming atrofida izolyatlar tekshirildi, shulardan 15 ming mutatsiyaga uchragan ekan. Lekin katta o'zgarish bo'lgan yo'q. Ikkita katta mutant virus hozir tarqalyapti yer yuzida. Ikkalasi ham blogi o'zgargan yo'q. Demak, bu uncha vahimali emas. Vaksinalar bu vaziyatda ishlaydi. Buni tekshirib ham ko'rishdi. Lekin ayrim vaqtlarda katta mutatsiyalar bo'lib ketadi. Mana aytdim, odamlardan hayvonlarga o'tganda, yo bo'lmasa hayvonlardan yana qaytib kelganda. Agar mana shunday vaziyatda katta o'zgarish bo'lsa, yana yangi pandemiya kelib chiqishi mumkin. Unda vaksina ishlamaydi. Unda yangi vaksina ishlash kerak o'sha yangi virusga yana. Inuitlar ming yillardan beri Arktika qit'asi muzliklarida yashab kelishadi.
Ammo iqlim o'zgarishi sababli shimoliy qutbda ob-havo yer kurrasining boshqa mintaqalariga qaraganda 2 karra tezroq isimoqda. Inuitlar kelajagi xavf ostida. An'anaviy hayot tarzi izdan chiqmoqda. Ular ham jismonan va ham ruhan qattiq bosim ostida qolmoqdalar. Ayni jarayonda ayniqsa ayollar o'z oilalarining omon qolishi uchun qo'llaridan kelganini qilishmoqda. Qanday qilib? Shimoliy qutb etaklarida Alyaskaning Kadzibu qishlog'i joylashgan. Qishloqning aholisi atigi 3000 atrofida. Inupiaq jamoasi bu yerda minglab yillardan beri yashab keladi. Ammo iqlim o'zgarishi ularning hayot tarziga xavf tug'dirmoqda. I've always loved being outside with my dad and just hunting and trapping and fishing. Har doim otam bilan tabiat qo'ynida ov qilib, baliq tutishni sevardim. Bilasizmi, u yerda siz o'zingizni o'ta ojiz va ahamiyatsiz his qilasiz. Albatta, bu ko'pchilikka yoqmasligi mumkin. Sizning hayotingiz yer, tabiat va jonivorlarning marhamatiga bog'liq. My dad, he was blessed with 3 girls. Avvaliga otamning 3 qizi bor edi. Ovga esa odatda o'g'il bolalar bilan chiqiladi. U o'zida bor narsalar bilan ishlashga majbur edi. Inupiaq bo'lib tug'ilganimdan faxrlanaman. Ajdodlarimiz bu yerda azaldan yashab kelgan. Ov qilib, baliq tutib, tirikchilik qilgan. Bu yashash tarzi kimligimizning bir parchasidir. NASA'ga ko'ra, so'nggi 60 yilda shimoliy qutbda harorat 4% ko'tarildi. Bu yer kurrasining boshqa istalgan joyidan ko'proq ko'rsatkich. So'nggi yillarda biz bu o'zgarishlarning hammasini ko'rdik. Bilasizmi, hayvonlar kamayib ketmoqda. Balki endi ular umuman kelmay qo'yar. Shimol bug'isi bizning asosiy go'shtimiz. Bu yil birorta ham shimol bug'isi ovlolmadik. Odatda kuzda ular juda yaqin kelishadi. Qayiq bilan daryodan tepaga suzib shimol bug'isini otardik va go'shti bilan muzxonalarimizni to'ldirardik. Lekin bu yil bunday qila olmadik. Iqlim isishi so'nggi yillarda hayvonlarning ko'chish yo'llari keskin o'zgarishiga sabab bo'ldi. Muzlarning erishi natijasida yangi suv yo'llari ochildi. Bu ko'plab kemalarning yo'llarini yanada yaqinroq qiladi. Biroq bir muammo kemalar shovqini. Bu hayvonlarimiz va suvdagi yovvoyi hayotga qattiq ta'sir qilishi mumkin. Bu go'yoki bir xonaning ichida gaplashib o'tirgan vaqtimiz tashqaridan qurilish shovqini kelayotganga o'xshaydi. Muloqotni davom ettirish uchun boshqa xonaga o'tishimizga to'g'ri keladi. Xuddi shu narsani hayvonlar ham qilmoqda. Ularning aksariyati joylarini o'zgartirdi. Bir necha yildan so'ng tirikchiligimiz o'tmay qolishi va ona yer bilan muloqotimiz avvalgidek bo'lmasligidan qo'rqaman. Kelajakda mening farzandlarim ham bu uyg'unlikdan bebahra qolishi mumkin. Shimoliy qutbdan Osiyo qit'asiga. Pokistonning taniqli kino yulduzi Mohira Xonni mamlakatda bilmaydigan odam deyarli yo'q. Hind-Pokiston filmlari asosan ishq-muhabbat haqida bo'lishini yaxshi bilamiz. Lekin Mohira Xon ekrandagi ayni sevgi-muhabbat qissalari ba'zida tomoshabinga noto'g'ri mujda berayotganidan xavotirda. So'z qanday qissalar haqida ketayotganligini lavhamizdan bilib olasiz. Faqat bir narsani aytib o'taman, unda jinsiy zo'ravonlik jabrdiydalari haqida ham so'z ketadi. Biz hikoyalarni o'zgartirishimiz kerak. Biz ortiq ayol kishi zo'ravonlikka uchrashiyu, keyin bu zo'ravon qahramonni sevib qolgani haqidagi qissalarni ko'rsata olmaymiz. Zo'ravon kishi qahramon bo'la olmaydi. Salom, men Mohiraxon, pokistonlik aktrisaman. Shuningdek, vatanim uchun BMT qochqinlar agentligining ezgu niyat elchisiman. Mohiraxon terini oqartiradigan kosmetik mahsulotlarni reklama qilishdan bosh tortadi. Menga hali aktrisalik faoliyatim boshlanmasdan avval ham ko'plab shirkatlar terini oqartiradigan yoki dog'larni ketkizadigan kremlarni reklamasi uchun murojaat qilishardi. Men buni tushunmasdim va hech qachon tushunmasam kerak. Men qorachadan kelgan qizlar ham go'zal bo'ladi degan g'oyani dastaklayman. Nima, qorachadan kelganlar xunukmi oq tanlilarga nisbatan? Bunda hech bir mantiq yo'q men uchun. U Lux Style Awards'da eng yaxshi aktrisa deb topildi. Mohiraxonga bu mukofot
Pokistonning hamsafar televizion dramasidagi roli uchun berildi. This is my first aktyor sifatida bu ilk mukofotim. Aynan shu televizion drama bilan tanildim. Boshqa ko'plab mukofotlar oldim, ammo buning o'rni doim alohida men uchun. This remains very, very special. Mohiraxon qo'chqinlar hayotini yaxshilash yo'lida Birlashgan Millatlar Tashkiloti bilan hamkorlik qiladi. Let me tell you guys about this photograph. Keling, sizga mana bu surat haqida gapirib beraman. Men ezgu niyat elchisi o'laroq ilk bor qo'chqinlar lagerlariga borgan vaqtim. Bu Karachida. Biz qo'chqinlar deganda darrov hukm chiqaramiz. Masalan, afg'on qo'chqinlari. Ularning Pokistondagi o'rniga nisbatan doim bir tomonlama xulosa yasaladi. Qora chaplanadi. Bu kabi munosabatga oddiy hol deb qaraladi. Bundan hamma ogoh bo'lish kerak. Mohiraxon jinsiy zo'ravonlikka qarshi chiqishlar qiladi. Something happens and there's a lot of noise about it. Everybody gets on the streets. Nimada ro'y beradi va hamma shovqin ko'taradi. Hamma ko'chaga chiqadi, matbuotga gapiradi. Xo'p, keyinchi. Keyin bu voqea tom ma'noda unutiladi. Yana boshqasi ro'y beradi. Keyin yana jinsiy zo'ravonlik haqida xabar, yana bir nom va yana bir shovshuvli hashtag. Muammo shundaki, biz jamoatchilikni, bolalarni o'qitishga, bu haqda ochiq gapirishga tayyor emasmiz. Biz qarashlarni o'zgartirishimiz kerak. Men ham mas'uliyatni bo'ynimga olaman, chunki mamlakatdagi medianing bir qismiman. Filmlar, televizion dasturlardagi dunyo qarashini o'zgartirish vaqti yetildi. Biz bir ayol erkak tomonidan zo'ravonlikka uchrashi, keyin ayni shu erkak qahramonni ayol sevib qolishini ko'rsatmasligimiz kerak. Zo'ravon kishi qahramon bo'la olmaydi. Tashabbusni o'z qo'limizga olishimiz kerak. Mana bu daftarga esa u o'g'liga maktublar bitib boradi. Men o'g'lim Azlanga hali tug'ilmasdan turib maktublar yozardim. Bunda Azlan menga tortiq qilgan hamma narsa akslanadi. Mitti gullar, atir gullar. Ha, men bunaqa masallarda ancha ko'ngilchan insonman. Yana koronavirus mavzusiga qaytamiz. Virus tufayli kiritilgan karantin vaqtida hech qayerga chiqa olmay, yosh bola bilan uyda qolganlar, ularni zeriktirmay o'tirish ne qadar mushkul ekanligini yaxshi anglagan bo'lsalar kerak. Britaniyada bir guruhning ijodiy topqirligi ana shunday ota-onalar dardiga malham bo'ldi. Ular televizor ekranlari orqali kichkintoylarga raqs darslarini taklif eta boshladilar. To'rt devor ichida zerikib o'tirgan bolaning zavqini tasavvur qila olgandirsiz. Bolajonlarga masofadan turib enagalik qilish yoki ularni o'ynatish mumkinmi? Ragdolli Anas nomli enagalik xizmati buning imkoni borligini isbotladi. Pandemiya bois ular bolalarni o'ynatishning yangi yo'lini topdilar. Hozirda ko'plab oilalarga bepul xizmat taklif etishmoqda. Kundalik mashg'ulotlarni to'xtatishga majbur bo'lgandik. Chunki yosh bolalarni xavf ostiga qo'yishni istamadik. Buning ustiga, ular markazimizga katta yoshlilar, deylik homilador onalari bilan birga qatnashardi. Gohida keksa onaxon va otaxonlar ham nevaralarini olib kelishardi. Xullas, ularning xavfsizligini o'ylab, yuzma-yuz xizmatni to'xtatdik. Bir eshik yopilsa, boshqasi ochiladi degandek, ularning hozirgi internet orqali ko'rsatayotgan onlayn xizmati nafaqat yaqindagi xonadonlar bilan cheklanmoqda, balki boshqa mamlakatlarga ham kirib bordi. Bugun ularning xizmatidan Italiya va Daniyada ham foydalanishmoqda. Biz biroz odamlar yuraklaridagi chigillarini yozishsin deymiz. Ko'pchilik asosan uyda qolayotgan hozirgidek kunlarda xonadonlarga xursandchilik olib borishni istaymiz. Xullas, yuzma-yuz enagalik qilish yo bolalarni o'ynatish imkonining yo'qligi bu hali kichkintoylar quvonch va shodlikdan mahrum bo'lishi mumkin degani emas. Bolalar xandasi esa har qanday vaziyatni yoritib yuboradi. Bu shubhasiz. Ana shu kabi xanda bilan dunyo dasturimizga yakun yasaymiz. BBC dasturi va mavzularini barcha ijtimoiy tarmoqlarda BBC O'zbek sahifalarida kuzatib boring. Veb sahifamiz bbcuzbek.com. Kelgusi hafta uchrashguncha.